Diqqat e'lon. Joriy yilning 9-noyabr kuni Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda olib borilgan chora-tadbirlar natijasida 1993-yilda tug'ilgan muqaddam jinoyat kodeksining 277, 109 hamda 168 moddalari bilan sudlangan Farg'ona shahar Ajuvaz boshi ko'chasi 66 uyda yashovchi Mamirov Arabjon Namijon o'g'li 40 yil mavzesidagi kriminogen vaziyatga salbiy ta'sir ko'rsatib kelayotganligi to'g'risida tezkor ma'lumotlar olingan. Ma'lum bo'lishicha, Arabjon Mamirov tadbirkorlar va fuqarolardan tovlamachilik, firibgarlik, talonchilik yo'li bilan 82 million so'm hamda 23 ming aqsh dollarlik Malibu 2 rusumli avtomashinani jinoiy yo'l bilan qo'lga kiritganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 165 moddasi 1 qismi, 166 moddasi 1 qismi, 168 moddasi 4 qismi va 277 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, Farg'ona shahar sudining ajrimiga asosan sirtdan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan holda qidiruv e'lon qilingan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Arabjon Mamirov Farg'ona shahar Davr ko'chasidagi xonadonlarning birida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olinib, 10-chi son tergov hibsxonasiga joylashtirildi. Hozirda Arabjon Mamirovdan jabrlangan shaxslarni hamda boshqa jinoiy holatlarni aniqlash bo'yicha tezkor surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, agar siz tasvirdagi ushbu fuqarodan jabrlangan bo'lsangiz, yaqin oradagi ichki ishlar organlariga 102 qisqa raqamiga yoki 98 kod bilan 575-44-25, 91 kod bilan 671-65-65 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, xabar berishingiz so'raladi. Shaxsingiz sir saqlanishi ta'minlanadi.